Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 21-aprel, haftani dushanba kuni Qo'qon shahrida joylashgan Stoyanka bozorini ichidan ko'rsatyapmiz. Rosa, hozirgi vaqtda biz YouTube'ga kiring. YouTube'ga kirsangiz, hozir men alohida video qilyapman-da. Aka, bu komplekingiz nechi pul? Mana birinchidan salafan kiydirib qo'yibsiz-ku, bunisi nech? Pachkaga 60 ming so'm ekan bu komplektlar. Razmerlar nechtalik? 52 dan 62 gachami? Materiali nima ekan buni? Devo material ekan, paxta. Va bunisini o'zi nechi pul bu nimasini o'zi? Yakkalikmi bu? 36 ming so'm pachkaga, donaga nechi pul? 50 ming so'm donaga. Razmeri nechtalik? Razmerlar 5 talik ekan. Nechidan nechagacha? 52 dan 60 gacha razmer. Xo'p. Bu akamda kim mana shunaqangi uni mana bularni nima deyardi? Chol sharvar ekan. Endi chol sharvar deb yuborsam ham kimdir xafa bo'lib qolmasin deyman-da. Lapsan ekan. 21 ming so'mdan paketsizlar ekan. Keyin bular bitta ikkita sotilmaydi-a? Nechta eng kami? 8 taligi bor, 6 taligi. 6 taligi bor ekan, 8 taligi bor ekan. Endi aniq qilib aytib qo'yishimiz kerak-da. 50 dan 64 gacha. 50 dan 64 gacha razmer ekan. Bu mana shu 6 taligi 26 ming so'mmi? Pachka narxi. 54 dan 64 gacha razmer donaga sotilmaydi ekan, pachkaga sotilar ekan. Mana bu narsalar donaga ham, pachkaga ham sotilaverar ekan. Telefon nomeringiz 99lik 655 20 20 ga telefon qilaverasizlar. Mana shunaqa mahsulot kerak bo'lsa, bu akani mahsuloti ko'pkin. Bu ishlar qayerdiki? Buni ishlab chiqarish? Qo'qonmi? Qo'qon, Namangandan keladi. Qo'qondan ham chiqyapti ekan. Namangandan ham kelyapti ekan. O'zimizni seximiz bor deyishyapti. Yana o'zini sotuvchini o'zlarini aytishi bo'yicha. Xo'p. Yetkazira olmay qolsa olishar ekan. Mana bu shalvar deydimi? Mana bu kiydirib qo'yibsiz-ku. Bular nech puldan nech pulgacha? Mana bular, 26 ming so'mdan. Shular donaga ham sotilyaptimi? Donaga 35 ming so'm. Nech puldan nech pulgacha bular? 54 dan 64 gacha razmer ekan. Mana terib tashlashibdi. Mana bular 30 ming so'mdan. Uchovi. Dev material, paxta. Yaxshi. Mana bunisi Xitoy jins. 42 ming so'm. Shunaqa mahsulot kerak bo'lsa, shu akaga aloqaga chiqaverasizlar. Boboshbek bozorga ham chiqishyapti. 55 ming so'm. 55 ming so'm ekan bunisi. Mana bular Lacoste. 40 ming so'mdan pachka. Donaga nechi pul? 55 ming so'm. Donaga 55 ming so'mdan ekan. Mana bular Singapurlar. 30 ming so'm. Singapurlar 30 ming so'm pachka narxi, donaga 50 ming so'm. 50 ming so'm mana. Mana tepadagilar Turkiya XB komplektlarimiz, ponni hammasi. Pachkaga 90 ming, donaga 140 ming so'm. Donaga 140 ming so'mdan ekan. Pachkaga Turkiya XB materiali. Pachkaga 90 ming so'm. Shundaymi? Mana shtampilimiz. 13 ming so'mdan pachkaga. Pachkaga 13 ming so'm, donaga nechi pul? 15 ming, 20 ming sotilaveradi, katta kichigiga qarab. Yaxshi. Telefon nomeringizni bitta qaytarib qo'yaylik. 99lik 655 220. 99lik 655 220. 20 20. Yaxshi. Mana bu tarafda ilib qo'ygan bir vosh ko'rsatib qo'yadi. Mana shunaqa mahsulot kerak bo'lsa, shu akaga murojaat qilaverasizlar. Tovari ham ko'p. Yaxshi.